Boshlang'ich $500 bilan mana shu 2013-yilda ishlab chiqarilgan Sparkimiz hali olinsa savdoga berilayotgan ekan. Akalar, kanalda yangi bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasa, под nomerga e'tibor bering, reklama emas, akalar, ketdik, обзор qilib beramiz. 2013, katta motor, akalar. Hop, faralar yaxshi holatda, balon holatlari ham juda ham yaxshi. To'rtta yumshoqdan taqib qo'ygan ekanlar, akalar. Salon qismiga kiradigan bo'lsanglar, akalar, $500 bilan bunaqa Spark, to'g'risini aytaman, Toshkentda yo'q, akalar. Обшивка lar yaxshi holatda, yaxshi чехол i taqilgan, akalar, пульт lar yaxshi holatda. O'zini mana bunaqa легендарный Malibu bir rullari, akalar. Торпедка ustiga yaxshi чехол li, yaxshi Pioneer 725 maktab pollardan taqilgan ekan, akalar. Tayyor holatda. Mejigari bormidi? Mejigari yo'q ekan, bitta shu, akalar. Mashina ham benzinda, ham gazda ham yuraveradi. Orqadagi faralarga ham bitta ahamiyat beraverasiz, aka. Nima deysiz? Faqat Toshkent shahar, Toshkent yon bag'irlariga beriladi mashinamiz. Boshiga $500 berasiz. Oylik to'lov faqat egalariga telefon qilib, batafsil ma'lumot olsangiz bo'ladi, akalar. Xullas, tagida nomerdan qoldirdim, aloqaga chiqinglar. Mana shunaqa yaxshi Spark qidirgan o'rtog'inglarga bu videoni jo'natib qo'yish esdan chiqmasa, akalar, joninglar sog' bo'lsin. O'zinglar ehtiyot qilasizlar.